Korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi davlat aktivlarini sotib olish, korxonalarni xususiylashtirish borasida tadbirkorlarga amaliy yordam ko'rsatib kelmoqda. Termiz shahrida bo'lib o'tgan navbatdagi matbuot anjumanida klinika tomonidan 2020-yilda amalga oshirilgan ishlar sarhisobi va oldinda turgan maqsad vazifalar haqida so'z bordi. Navbatdagi lahamizda shu haqda so'z boradi. Anjumanda viloyat kadastr agentligi, savdo-sanoat palatasi viloyat bo'limi, bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish markazi, Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi vakillari hamda jurnalist va blogerlar ishtirok etishdi. Unda so'z olganlar davlat aktivlarini xususiylashtirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida to'xtalib o'tishdi. Ta'kidlangandek, viloyatimizda ham sog'lomlashtiriladigan va xususiylashtiriladigan korxonalar mavjud. Bugungi kunda klinikada ularni tubdan isloh qilish ishlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, bo'sh turgan obyektlar samarali foydalanish borasida ham natijalar quvonarli. Hatto natijasida aniqlangan bo'sh turgan obyektlarni kelgusida ularni samarali foydalanish maqsadida birinchi navbatda ular balans saqlovchidan samarali foydalanish to'g'risida ma'lumot olyapmiz. Undan tashqari bo'sh turgan obyektlarni kelgusida samarali foydalanish bo'yicha ijro auksion orqali ijaraga berish choralari ko'rilyapti. Bundan bo'sh turgan obyektlar ertangi kunda tadbirkorlar tomonidan ijara asosida foydalanib, tegishli tartibda ish o'rni yaratilmoqda. Xususan, o'tgan 2020-yil mobaynida davlat mulki bo'lgan 824 obyektlar ijara berilishi natijasida 3 milliard so'mdan ortiq mablag' mahalliy byudjetga tegishli tartibda undirildi. Bu esa iqtisodiyotimizga tegishli tartibda ertangi kunga naf keltiradi. Binolar xususiylashtirilib sotilayotganda yoki investorlarga berilayotganda albatta shaffoflikni ta'minlash muhim hisoblanadi. Korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi ayni shu jarayonlarni ochiq-oydin o'tkazilishini ham nazorat qilib boradi. Shu sababdan bo'lsa kerak, yildan yilga klinikaga murojaat qiluvchilar soni tobora ortib bormoqda. 2020-yilda jami tadbirkorlar va fuqarolardan 250 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, mazkur murojaatlarning 209-tasi to'g'ridan to'g'ri klinikaga kelib tushgan, 7-tasi onlayn muloqot orqali, 32-tasi bu respublikada tashkil etilgan call center orqali kelib tushgan. Mazkur murojaatlarni 208-tasi bo'yicha tadbirkorlarga belgilangan tartibda tushuntirishlar berilgan, 40 ta murojaatlar bo'yicha tadbirkorlar va fuqarolarning foydasiga hal etilgan. 2021-yilda klinikamizga asos qo'yilgan maqsadlarimizdan biri bu tuman shahar klinikalari bilan viloyat klinikasi o'rtasidagi tadbirkorlardan kelib tushayotgan murojaatlarni onlayn muloqot orqali amalga oshirish rejalashtirilgan. Bu bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti hozirgi kunda. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, mazkur klinikada murojaatchilarga iqtisodiy, moliyaviy va yuridik maslahatlar berish, informatsion xizmatlar ko'rsatish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Obyektlar haqida batafsil ma'lumot beruvchi infokioskalar o'rnatilgan. Bu esa xususiylashtirishga qo'yilgan obyektlar yoki bo'sh turgan davlat aktivlarining umumiy holati haqida batafsil ma'lumot olish imkonini beradi.